얘는 레드라인 테스트 밑에 그럼 다 볼래 보시래. 살상 돌게 쳐야 비행기랑 레드라인은 소실하면서 그러면 살상 돌. 누나가 레드라인 풀바갈에 내서 일하다 그래. 기온을 내 쪼일리 바라라는 거일이야. 사케스가 니야 비치네 그래. 나르 와시스가 $800 추가. 나는 아와렌이라는 거래라. 저특히 05 카드를 이거 진짜 크치네 틀려. 스쿠터면서 토마스 보스. 토마스 오클라르 파나르네 와시 니야 비치네. Qaralı dizayl 32 ta kilometrdan 6 ta joylashgan yurish masofasi akalar sport rejimda yursalaring 50 km danner yo'lda bossalaring 80 km yurib bera oladi. Telefonga zabira pastavkalari hamda jitqis tomizlar sport danni parkovka zatni rejimlari mavjud. Igartayni oching. Chartes kabro. Sondosalaring o'ta chiroyli. Bemalol kelayotganlaringni akkumulyatorni ochib ko'rib olishlaring mumkin. Akalar, O'zbekiston bo'yicha dastlabki mutlaqo pulli, oldindan dastlabki puli, skuter puli borgandan keyin naqd sanaverasizlar. Dastlabki pulni oldindan tushaverasizlar. O'zbekistonning bu joyiga dastlabki bor. Undan keyin duga skuterlarimiz $550 dugani 12 ta balon, 32 6lik, 6 tali qo'yilgan. Bu yangilangan model. Bunda kolonkalarimiz bor. Qochib turibdi. Bunda tezlik 65. Parkovka rejim mana u. 65. Ama bu ham niya bichini chunki balon 12 redline bilan bir xil. Redline'da pashti raqobatdosh hozir shu bo'lib turibdi. Yagona raqobatdosh dugaylar bo'yicha. Chunki ular o'zi ular besiga keyin tengilanadi. $795 $700. Xo'p, Harley skuterimiz Toshkentga baraka bo'ldi. Nechta sotildi? Bilmaysam 700 dollarga sotildi. 700 dollarga sotildi. 12 amper 60 volt. Undan keyingisi achchiq ko'zlarimiz. Bitta undan ko'rinishida yoqimsiz skuter yo'qsa, tak bitta minsalaring yumshoqligi, tezligi bo'yicha ancha-muncha skuterda choyni ichiladi. Kelib, skuterimiz magazinimizga kelib, bemalol ko'rib, minib yoqtirganlaringiz olib ketishlaring mumkin. Adresimiz Marg'ilon shahar, Langarastal, Metan zapravkasidan o'tkazilgandan keyin chap tarafda aynali magazin. Yo'l talama skuterlarimizda yangisi vibrlari jitqis tomizsiz keldi, $400 hamda jitqis tomizsiz keldi, $350. Malibu skuterlarim 364 dan bemalol tanlab olishingiz mumkin. Ularda 5 ta kilometr joylashgan old jitqis tomiz, 20 tadan 5 ta 270 old fanarlari vashi niyam ichini oldi. Mana vashi fanarlari olibdi. Cho'nta skuterimiz full pagalenas $240 skuterda. Eng qizig'i ununi ko'rsat, ununi fastpedli skuterda mazza qiling. Fastpedli skuter old tortadi, narxi $350. Skuterdan zo'r. Ham bitta buzilsa vasiyat buziladi. Zapchastlari ham o'ta arzon. Oldi tortadi. Orqa uchta skorostda joylashgan. Assalomu alaykum, kelinglar. Tablo tezlik kilometrlarini ko'rsatadi. Full HD tomiz sistemasi faqat qo'lda. Signal fonarlari bor, gazlari ham bor. Undan tashqari veloskuter, 3 g'ildirakli skuterimiz, keyin xozagalar skuterlarni bitta ko'raylik. Xozagalar skuter o'ta hozir trendga chiqib qolgan. Tushirolmayapmiz. O'ta talab kuchli bo'lyapti. Bu skuterimiz $580, 5 ta akkumulyatorli, 20 aydan qo'yilgan. Bu skuterimiz katta skuter 330 dollarga baraka qilib olamiz akalar. Tiniq holati, korpusi sinoq joyi yo'q. Ya'ni hozagalar skuteri 300 kilo yukni bemalol ko'tara oladi. Balon diametri 12, murabbiy balon qo'yilgan. Orqani taklaveray. Takla orqasini 32 ta laknatadan 5 ta joylashgan hamda tablo tezlik kilometrlarni ko'rsatadi. Zatning 3 ta skorost, kolonka, tilmozay pastavchi hamda oldida 3 ta fonar joylashgan. 1 2 3 ta. Parotlari ham bor. Bunaqa bunaqa ko'rinishda keladi hamda betlari ochiladi yosh kattalar uchun. Keyin 2 million asl skuterimiz ham bor. Murabbiylarimiz bor. 1 tonnali kabinkalar 1250 dollar, $350 chiqadi. Akalar, videoni imkon bo'lsa tezroq qildi chunki charchaganmiz. Chunki YouTube'ga video qo'yganimiz yo'q edi. Ya'ni ertaga ham xudo xolasa ertamanda yana video qilib, syomka qilib, yana boshqa vibrlarimizni ko'rsatamiz. Mana bular yangilar $350. Skuterus aqllilardan bo'l.